UTV Motion Pictures va Windows kompaniyalari taqdim etadi. Muvaffaqiyat sari. Bosh rollarda Jon Abraham, Arshad Varsi, Bipasha Basu, Boman Irani va Dilip Tahil. Angliyada futbol bu hayot deyishadi. Mamlakatda 645 ta futbol jamoalari mavjud. Ulardan biri Southampton United klubi. Odatiy hol, kecha ham maydonda to'y o'tkazilgan. Bular farrosh emas, jamoamiz o'yinchilari. Southampton United a'zolari. Aslida Hindiston, Bangladesh hamda Pokistonlik yigitlarimiz. Maydondagi maqsadimiz esa yagona. Faqat g'alaba. Men Shan Alik Xamman, jamoa sardori. Boshladik. Turishingga qara. Qayerdan semiryapsan? Maol. Ijara haqqi. Kamlik qilsa yana qo'shaman. Sport bilan shug'ullanmaysanmi? Rahmat do'stim. Sen bo'lmaganingda uydan ortiqchalik qilyaptimi? Unda qaytar. Yo'q, qaytarmayman. Yana shunday desang xafa bo'laman. Ha azizam, yashil kashnich bilaman. Qizil qalampir ham hammasi esimda. Xayrli tong amaka. Xayrli tong. Ay chempionlar, tovuqlarni qachon so'yasiz? To'yga buyurtma olganman. Tovuq bilan echki go'shti joni dilingiz. Futbolni nega yoqtirmaysiz? Shan, pishirilgan tuxumdan jo'ja chiqmaydi. Futbol o'ynashni bas qilsangiz, o'shanda jamoangizni hurmat qilishadi. Ha, shunday. Nimalar deyapsiz? Qo'ysangizchi. Harakat qilyapmiz. Klubimiz og'ir ahvolda. Pulimiz yo'q. Tushuning. Shunchaki top tepish degani emas. U daromad ham olib kelish kerak. Ichkariga kir, kir deyapman. Futbol, futbol. Go'shtikim chopadi, dangasalar. Hozir, dada. Bor, ishingni qil. Salom, qandaysiz? Yaxshi. Shan, uyga sabzavot olishim kerak. Xotinim qaynab turibdi. Bormasam baloga qolaman. Ey, og'ayna, xotining choynagi emas-ku. Xavotir olma, suv toshib qurib qolmaydi. Hab sen nima? Nega tushunmaysan? Bu yer Hindiston emas. Qalampirni kamroq qo'shish kerak. Achiq taomni xush ko'rishmaydi. Ha, to'g'ri. To'g'rilash mumkin senga. Ha, to'g'ri. Tinchlan, tinchlan. Qalampirni kamroq qo'sh. Xolda, bunisi ham ketib qoladi. Bunaqada men ketib qolaman. Qachon? O. Soatga qara. Bugun shanba. Bitta o'zim ishlayapman.
Sen bo'lsang dengiz o'rtoqlaringni boshlab ketsan. Eshitib qolishadi-ku. Futbol, futbol, futbol boshqa narsani bilmaysiz. Pastro. Baribir eshitmaydi ular. Tekinga ovqat berasan, ijara haqqini sen to'laysan. Avtobusda chiptasini olasan. Qo'ysang-chi, Shvita, shunga majburmiz. Ular bo'lmasa jamoa tuzolmayman. O'zing yaxshi bilasan-ku. Bilaman, bilaman. Turmush qursak ham shunday bo'ladimi? Farzandli bo'lsak ham shu holmi? Vaqtingni, pulingni ularga sarflaysanmi? Ha, sarflayman. Jamoani hurmat qilaman. Bu seni sevmayman degan emas. Xafa bo'lma. Meni sevishingni ayt. Seni sevmayman. Ishonmayman. Qo'y var. Og'risini ayt. Qo'y var dedim. Aytsang-chi. Sevaman. Sevaman de. Akram. Ularga kabob ber. Yaxshi. Seni juda ham sevaman. Sharbatni ham. Jondan ortiq ko'raman. Kabob kechagi. Sharbatga esa 2 stakan suv qo'shib ber. Bo'ptimi? Bilsang, o'ta ketgan qaysarsan. Men siz mazza qilib o'tiribsizlarmi? Uyalmaysizmi, ha? Yigitlar. Salom. Salom. Xudo xayringni bersin. Yuvinib kel, ust boshingdan go'shtlik hidi anqiydi. Nechtasini bo'g'izlading? Tentak. Ziravor oldingmi? Uyingdan badarg'a bo'lasan-a? Kabob kechagiga o'xshaydi. Shan, o'zing yemaysanmi? Nega ishim kerak? Aniq kechagi kabob. Qo'lingizni tort. Kechagi demadim-ku. Shveta yangi futbol dasturini ishlab chiqdi. Qachon televizorda ko'rsatasan? South Hall United'ni. Ha, qachon? Ha, South Hall United. Ha. Shoshmanglar, shoshmanglar, ko'rsataman. Albatta ko'rsataman. Faqat maqtashga arzisin. Xo'pmi? Do'stim, yurakka pichoq sanchdi-ku. Jenny bilan ko'rishdingmi? Bor, salomlashib kel. Yaxshi, men ketdim. Hoy, Bangladeshlik, buncha xomushsan. O'zingni ko'stingdan kulsa, begonalardan o'p kelama deydilar. Shvetani aytyapsanmi? Gapi og'ir botdimi? Buni hazm qila olmayman. Shan, o'zing ayt. South Hall United bir marta finalgacha borgan, to'g'rimi? Bir maqsadni ko'zlab kelganman. Futbol uchun, g'alaba qozonish uchun. Tushunyapsizlarmi? Biz yutuq uchun o'ynaymiz. Debo azizim, futbol emas, bolalaring uchun qayg'ur, maktabdan haydalmasliklari uchun. Boshqa klublar maktabga to'lashadi, biz esa cho'ntagimizdan. Buni unutma. To'g'ri aytasan, bitta o'yinda bo'lsa ham yutishimiz kerak. Shunda hammasi o'zgaradi. Ha. South Hall United futbol klubi. Oba. Marhamat xonim. Mulk tasarrufingizga o'tsa, pul daryoday oqib keladi. Tushundingizmi? Bu boylik qona, tuganmas boylik. Mana o'sha joy. Demak, Alovaliya, bu yerda mehmonxona qurishingiz mumkin. Bir tomonda esa savdo markazi va kinoteatr. Xonim, biroz joy qoldirib, uni ko'kalamzorlashtiramiz. Qoq o'rtadan yo'l o'tkazamiz. Salom. Salom, Joniman. Xursandman. Bu Ann Fisher yer mulkini xususiylashtirish tashkiloti vakili. Bu esa janob Bupendra Alovaliya, South Hall'ni katta quruvchisi. Quruvchi? Biz South Hall jamoasining xo'jayini janob Darival bilan uchrashgani keldik. Xarival. Ismim Ann Fisher. Yer mulkni xususiylashtirish tashkilotidan South Hall klubining xo'jayinisiz, shundaymi? Ha. Tashrifimizning maqsadini bilasizmi? Janob Xarival. South Hall'ni munitsipalitet tashkiloti ushbu yerni futbol klubi uchun ajratganda xabaringiz bor. Siz bilan 30 yillik shartnoma imzolangan, 8 yildan beri ijara haqqini to'lamaysiz. Hudud ahli futbol o'ynayotgan bo'lsa mayliga edi. Afsuski, siz bazm uyushtiryapsiz, to'y o'tkazyapsiz, kabob xo'rlik qilyapsiz. Bu yerda bo'layotgan voqealarni futbol deb bo'lmaydi.
Oxirgi 25 yilda biror marta yutmagansiz. Yerni bekorga band qilyapsizlar. Hozir munitsipalitet nafaqat biz, Sovet xol ahli ham bu yerda savdo markazi va bolalar maydonchasi qurilishini istayapti. Bundan faqat jamiyat foyda ko'rishi lozim. Fikrimni uqqandirsiz. Bilasizmi, en xonim? Futbolni shu sport turiga qiziqqanimiz uchun o'ynaymiz. Joni, sen ko'proq bilasan. Bahslarni sharhlaysan axir. Tushunishing kerak. Jamiyatning foydasini ko'zlayapman. Puliga uchayapsan. Yo'q. Qancha? 3 million funt. 3 million funt? Janob Dharival, 11 oycha vaqtingiz bor. Maydonni hech kimga bermaymiz. Jim tursak bizni qo'rqoqqa chiqarmang. Xato qilasiz. O'zingiz tushuntiring. Tish tirnoqlarigacha qurollanishmasin. Biz hamisha tinchlik tarafdorimiz. Bechora otam 40 yil, 40 yil deganda mashaqqatlar bilan shu o'yingohni bunyod etgan. O'shanda meni shu maydonda o'ynaymiz. Maydon bizniki. Hozir ham shunday, bundan keyin ham shunday bo'lib qoladi. Gaplarimni yaxshilab eslab qoling. Bunday holatda janoblar muhokamaga hojat qolmadi. Janob Dharival, maydonni saqlab qolishingiz uchun 11 oy vaqtingiz bor. Bahosi 3 million. Bunga qurbingiz yetmaydi. Yaxshi bir taklifim bor. Keyingi oyda futbol bahslari boshlanadi. Sovrin qiymati 3 million. Sardoringizga ayting, musobaqada g'olib bo'ladi yoki maydonni bo'shatasiz. Kuningiz maroqli o'tsin. Qachonlardir futbol kubiga sohibi bo'lishni istagandim. Ammo vaqtim o'tdi. Orzuimga yeta olmadim. Tijoratim inqirozga uchradi. Mol-mulkim sotildi. Hatto uyim ham garovda. Bularni klub uchun qildim. Hozir hech vaqoim qolmadi. Hech bo'lmasa o'g'lim bo'lganda edi. Amaki, bunday demang. Sizga o'g'ilday bo'lishga harakat qilyapman. Shu yerda ekanman. Maydonni tortib olish olmaydi. Va'da beraman, amaki. Men bunga yo'l qo'ymayman. Aslo. Amaki. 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 Jamoa sardori Dharivalning vafotidan so'ng South Hall'ga homiylik qiladigan va boshqaradigan odam qolmadi. Qizg'in munozaralardan so'ng shahar munitsipaliteti maydoni klub ixtiyordan olib qo'yishga qaror qildi. South Hall futbol klubi bundan 100 yil avval o'z faoliyatini boshlagan edi. U qator o'yinlar o'tkazib, chiroyli g'alabalar bilan muxlislar yodida qolgan. South Hall birinchi Osiyo futbol jamoasi hisoblanadi. 1985 yili finalga qadar yetib borgan. Afsuski, endi u tugatilishi lozim. Shveta Singh, futbol siz uchun. O'yingohni saqlab qolish hamda turnirda g'olib chiqish uchun murabbiy zarur. Ammo kim rozi bo'ladi? Jamoaga Sovet Holni mendan ham ko'proq yaxshi ko'radigan inson topish kerak. Shunday odam bor. Toni Singh. Bol, o'yinni tugat. Nima qilyapsan? Tepsang-chi, tep. Shuni ham ura olmadi. Come on.
Bola qolsang-chi, bol, tep. Obba. Toni. Hozir penalti tepiladi. Top 11 metrli jarima nuqtasiga o'rnatildi. Ishonman. Bola aniqroq tep. Demak, kuzatamiz. Xavfli vaziyat. Zarba! Obba. Toni. Toni, iltimos. Bizga murabbiy kerak. Men murabbiy emasman. Toni, mashhur futbolchi bo'lgansiz. Bizga ham o'ynashni o'rgating. Toni, Saud Hall yordamga muhtoj. Saud Hallga hech qanday aloqam yo'q. O'zingiz o'ynagansiz-ku axir. Yaqin kelma. O'sha yerda tur. Ular hozir ham o'shanda ham kimligimni bilishmaydi. Tushundingmi? Shunday qolishini istayman. Bildingmi? Senga ham hayotimdan uzoqroq yurishingni maslahat beraman. Toni, Toni, iltimos ketib qolmang. Jamoamizga keraksiz, Toni. Toni, 1985 yildagi omadsizlikka aybingiz yo'q. Endi bu yoqiga qo'rqoqlik qilmang. Orqangizga qayting, Toni. Toni, yo'lingdan qolma. Shunchaki siz o'zingizga ishonmayapsiz xolos. Nomnishonsiz ketmoqchisiz. Agar o'zimizga ishonmaydigan bo'lsak, musobaqada qanday yutamiz? G'olib chiqishimiz shart. Boshqa yo'limiz ham yo'q. To'g'ri aytasan. Shuni unutmanglar. Menga qara, Monti, tajribali o'yinchisan. Mashg'ulot o'tkazsang, bo'lmaydimi? Mana, Akash ham bor, senga yordam beradi. Ishonaman, hammasini eplaysan. Biz jiddiy shug'ullanamiz, va'da beraman. Bir-birimizga yelkadosh bo'lamiz. Ay, u kim? Kim ekan? Kechikding. Kechirasiz, murabbiy. Yigitlar qani? Mana borimiz shu futbolda. Futbolda ikki narsa muhim, bilib qo'ying. Bosh va oyoq. Shukr qiling, sizda ular bor. Yomon esa ikkov orqasidagi yuk sizga og'irlik qilgani. Avval bunga iqror bo'lmoqchiman. Tushunyapsizlarmi? O'zim ko'rishim kerak. Yechinishimizni istayapti. Men bunga qarshiman. Sen. Monti Singvaliya, murabbiy. Qani Monti? Nega yechinyapsan? O'zingiz buyurdingiz-ku, bosh va oyoqlar orasini ko'rmoqchi edingiz. Shoshma, Monti, sen tushunmabsan. Kiminchir? Kechirasiz, murabbiy. Joyingga o't. Demak, nima qilishni bilasiz. 12 daqiqa yugurish mashqi. Qani, yigitlar, boshladik. Qani, qani, bo'sh kelmanglar. Tezroq, Shan, Akash, yuguringlar. Rafiqam sendan tezroq yuguradi. Unda chaqir uni. Hali ko'p yuguramizmi? Bilmadim. Tezroq o'xshayapti. Tezroq. Obbo. Uram yuraman ki, tezroq yuguring. Tobing qochdimi? Nega sekinlashib qoldinglar? Chopsangizchi. Uram aka. Endi yutamiz. Bola qolinglar, bola qolinglar. Qani tezroq yigitlar. Chaqaroq. Hozir bizga 12 ming funt zarur.
maydonchimiga pulimiz yetmaydi. Bosh qotiradigan muammolar qalashi yotibdi. Yana nima kerak? Kiyim va butsalar. Bizga kim homiylik qiladi? O'zim shug'ullanaman. Jamoamiz ixtiyorida bo'ladigan avtobus kerak. Oh, zo'r bo'lardi. Qoyil. Ustoz, tashvishlanmang. Montini ustaxonasi bor. Dadayning ustaxonasimi, avtobus haqida gap boryapti, go'sh haqida emas. Bas qilsangizchi. To'g'ri qo'limga tashla. Ushla. Ildim. Barakalla. Qo'limga tashla. Qo'limga. Yaxshi. Yigitlar chaqqonroq. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Aniqroq o'ynashga harakat qiling. Nima deysan, Monti? Ha? Yaxshimi? Xo'sh, bo'la qol, bo'la qol, yaxshi. Yaxshi o'ylabman, Monti. Ha? Zora? Ha, ertaga ma'lum bo'ladi. Ko'ramiz. Umid qilamiz. Yuringlar. Agar mahalliy jamoani qutqarmoqchi bo'lsangiz, qatorasiga 30 ta o'yinda yutishingiz kerak. Birinchi galda Aston jamoasini. Bunga tayyormisizlar? Ha, murabbiy. Tayyormiz. Ha, ha, ha. Shubhasiz. Monti zarba ber, zarba. Bo'linglar, chaqqonroq. Endi sen. Yaxshi shan, aniqroq deb. Balanlatib tepinglar. Hoy yigitlar, qaranglar, bir qutib pul. Yuringlar, ko'raylikchi. Qiziq ekan. Bo'lishi mumkin emas. Qancha ekan, ha? Qutulliq to'la. Chindan ham pulmi? Oh. Ha, pul. Zo'r-ku. Ko'pligini qaranglar. Ko'pligini qaranglar. Juda ko'p, ha. Xati ham bor ekan. Nima deb yozilgan, ha? Hozir. O'qinglar-chi. Qachon o'ynashni o'rgansangiz, o'shanda pulni olasiz. Nima? Bunisi de ham shu yozuv. Kimdir biz bilan hazillashibdi. Ushla. Qo'yi. Oho. Bunisi zo'r-ku, ha? Ko'pligini qaranglar. Cho'g'ancha. Ha, cho'g'ancha. Demak, yana kimdir hazillashyapti. U jamoani yaxshi ko'radi. Sound Hall City-ga ishbozlik qiladi. Dunyo bo'ylab pul jo'natish va qabul qilish. Menga ham kimdir jo'natarmikan? Yaxshi niyat. Xafa bo'lma, shunday kunlar keladi. Yomon emas. Yana bir marta. Eslab qol, qanotdan xavfli hujum uyushtirasan. Murabbiy, tarkibimiz to'liq bo'ldi-ku. Yo'q, to'liq emas. Bizga shifokor kerak. Bu professional futbol, shifokor shart. Janob, Romana bor-ku. Romana iplay oladi. Esing joydami? Bo'lmag'ir gapni gapiryapsan. Kollejni endigina tugatdi. Avval kasalxonada ishlasin. Futbol erkaklar o'yini, Romana esa ayol. Qani qizar, bular yeyishimizni bilasan-ku. Nima, ayrim jarohatlaringdan uyalyapsanmi? Ahmoq. Davom et. Qani. Qabul qilinding. Savollar yo'qmi? Muammo bo'lmaydi. Futbol bo'yicha 2007-yilning navbatdagi mavsum o'yinlariga xush kelibsiz. Xizmatingizda Shveta Singh va Joni Bakshi. Hafta davomida futbol olamining so'nggi yangiliklari bilan sizni xabardor qilib boramiz. Qami, Sound Hall ni muxlisisan, shundaymi? Ashaddiy muxlisiman. Homiy bo'lish haqida hech o'ylamaganmisan? Jon deb bo'lardim. Chindanmi? Bir taklifim bor. Quloq soling. To'pni boshqa qanotga uzat. Nega himoyachi uni o'tkazib yuboryapti? Bu jamoaviy o'yin. Deb ochaqaroq. Eh.
Raqiblarni yenga olamizmi, nima deysiz? Yigitlarning shijoati yomon emas. Faqat ishonch kerak. Yaxshi tashlanding, shan barakalla. Himoyalanishimiz lozim. Hujumga tayyor emasmiz. Shuning uchun doim yutqazganmiz. Shan yaxshi yarim himoyachi, ajoyib o'yinchi, ammo yolg'iz hech narsa qila olmaydi. Bizga hujumchi kerak. Tajribali hujumchi. Ularni chempion qilaman. Qani bol ochiq o'yinchiga chaqqonroq yetkazsangchi. Ular murabbiy, qarang nima olib keldim. Qayerlarda yuribsan? Ha? Yuringlar ko'ramiz. Akash quti ko'tarib kelibdi. Mana endi homiyimiz bor. Pami yordam beradigan bo'ldi. Bir ko'raylik-chi. Juda ajoyib-ku. Qayerdan olding? Pami? Pami sartaroshxonasi? Shuni kiyamizmi? Ha? Nimasi yomon? Raver. Nimasi yoqmadi? Pekinga futbol kiyma. Futbol o'ynaysiz, model emassizlar-ku. Buni nimasi kulguli? Otang homiylik qilganida futbolkamizni oldida qo'chqoring orqasida xo'rozni rasmi bo'lardi. Ovozingni o'chir. Bo'ldi, tomosha tugadi. Mashg'ulotni davom eting. Maydonga qaytinglar. Ketdik. Yuringlar. Qani yigitlar. Bir narsa ko'rsatmoqchiman. Men bilan yuring. Iltimos. Yaxshi. Mana shunday gol urishing kerak. Tezligini qarang. Uni jamoamizga keragi yo'q. Ajoyib zarba chiqdi, Sani. U kim? Sani. Hind o'g'loni. Yigitingmi? Yo'q. Xo'sh, qahvaxonaga boramizmi? Soat 5 dagi o'yinni ko'rishimiz kerak. Salom. Salom. Bu Toni. Bu esa Sani. Bilsang, Toni bir vaqtlar tengsiz futbolchi bo'lgan, hozir murabbiyimiz. Tabriklayman. O'yinni kuzatdim. Bu yerda bekorga vaqtingni o'tkazyapsan. Hindlar safida o'ynashing kerak. South Hall'ga o'tasanmi? Hazillashyapsizmi? Men futbol o'ynayman. Masxaravozlikka xushim yo'q. South Hall sirk maydoni emas. Ishonchim komil, yaqinda uchrashamiz. Orzuga ayb yo'q. Qani bol, chaqqonroq olg'a. Yugur, tezroq. Bola qol. Yugur, yoqimtoy. Qani bol. Tezroq, tezroq. Ha, yugur. Nega imillaysan, yugur? Chin ursin. Tanlagan itimiz mag'lub bo'ldi. Angliya tozisi. Afsus. Yaqinda hamma bizga ishqibozlik qiladi. Mana bunday. Unday emas. Mana bunday. Mana bunday olqishlashadi. Imperatorni kutib olganday. Hali ko'rasan. Agar omadimiz kelsa, haligi hind jamoalari ingliz jamoalarini taslim etadi. Ularga imkoniyat qoldirmaydi. Va haligi menga qara do'stim, inglizlarga qanday futbol o'ynash kerakligini ko'rsatib qo'yamiz. Hay, ishonaver. Oy, og'ayni, qayerdasan? Burning qonadi. Ketdik, yur tezroq, bo'l. Nega turib qolding, yugur. Bo'l, bo'l. Bo'lsang-chi, shoshil.
Kim ne işi? Ko'rmay qoldim. Rostdanmi? Ko'chaga chiqqanimda hech kim yo'q edi. Buni ana u ahmoq qilgan. U kim ekan? Bir tentak. Tinchlik og'ayni. Jamoang restoranda tayyorgarlik ko'ryaptimi? To'nka hozir tilingni kesib olaman, bu yoqqa kel. O'chir ovozingni. Bizga tushsang o'ldiramiz. Geldi yapman. Yaramaz. Oynanı ko almıştıraman. Başını uzu olsam, kaytıp joyga koy almaysan. Oynanı uşa sindirgen anıq. Korunup durdu. Nege ona ebliyapsız? Biror sabab bor mu? 15 yaşlıgıda klub keke gendi. Onu ama gendik. Şun uçun kast kıladı. 15 yaş hali godak ku. Runi ham 15 yaşı da oynagan. Senden soramadım. Onu geçirasız. Yigitler, oynanı kim sindirdi? Hayna hay, ahmak sani bolsa kerege. Bu dozu. Şan, o meni oynamını ham sindirgen. Hafa bolma, sindiraversin, istegençe. Uzum sırabını toğırlayma, ya ki futboldan keçemen. Avala içi kaçan şundayı kılısın. Ey, şim bu mesin. Yeni tortuşa diye. Yigitler, uzağdan zarba verişini başkılamız. Boşla bir sani. Kanı bol. Orningdan tur, navbatiga. Tezroq. Endi paslatib tepinglar. Yomon. Bo'lmaydi. Topni berchi. Xashaki mahluq. Nima deding? Haşaki dedim, eşitmedin mi? Ha? Hey! Bolda, bolda kılınlar! Nima kılıyapsız? Bas kılınlar! Bolda, yeter! Cancellaşmayın! Bas kılın, sen geçiniş konası gibi var, hazırak. Patrick! Patrick! Keçirasız. Şunday basan, kol beringler. Bexosdan. Uzr. Aslan jamoasida o'ynayman. Haftasiga 250 funt to'lashadi. Saralashga qadar. Bittasi xashaki deb haqoratladi. Murabbiy uzr so'rashga majbur qildi. Uzrini so'radi.
Dada, bu yıl olmadım geldi. Tarkipten joy aldım. Bugün burnini sindirişti. Erdeki oyağlar yine. Kim uzini sindirişedi. Bolam. Bugün kimge tabi bolsan, erdeki ham. Şimdi bulad. Haliyem kani etti mi? Siyagi singenge okşaydı. Burun menike. Taş bir şeyem. Kaysar sen. Burunsuz kop gitme tağın. Aslında oynayayım an. Soğut kol değmez. Şifakor man. Kayırda oynayışın ahamiyeti yok. Koklasayın da olayım an. Akemden korkayıp sen mi? Bu nima? To'p. O'cha. Darvoza. Noto'g'ri. Ustunlar. Siz darvozaning ustunini ko'rishingiz lozim. Tushunarlimi? Har biringiz darvozaning ustunini mo'ljalga olasiz. Mana. Mo'ljalga oling-chi. Sen boraver. Tayyormisiz? Montisin xuzini ko'rsat. Vajohatidan xokis xurkadigi. Harakat qiling, mo'jja tog'a. دروازه جایدن جلگنه هیچ کرمگم من شندی من دروازه جایده قرقمه اعتباری اینه توب که قرد بار نابت اگه آی شاشمهله خورسن بومین خلی ارته توب نبیر برین چی منت تبکل ده Menga aniq kerak. Zo'r! Qoyil, shonam aka. Endi xursand bo'lishingiz mumkin. Qoyil, barakalla! Ajoyib. Hozir emas, mashg'ulotdaman. Unutganim yo'q albatta. Olib boraman azizam, xavotir olma. Ha, olib boraman. Monti. Ha? Eshitaman. Qo'ng'iroq qilishdi. Kim deyapman? Kim? Xotinim. Xotinim. Muammoing bormi? Yo'q. Gapir. Yo'q. Gapir. Uyimda ko'kat tugabdi. Kulmang. Bir. Ikki. Uch. To'rt. Sani, Aston barqaror jamoa. Aston musobaqadagi eng kuchli jamoa. Imkoniyating qanaqa? Imkoniyat? Oye. O'g'lingizga ishoning. Ertadan boshlab u yulduz bo'ladi. Sani, nega South Hall'da o'ynashni istamaysan? Sababi shuki, ular to'p tepishni bilishmaydi. Bechoralar ko'p to'pga yetisha olmaydi. Ertaga saralash bo'lishini dadang biladimi? Ha. Bilaman. Xabaringiz bormi? Ertaga Sanya ko'rikdan o'tadi. U mahoratli. Qayta seningcha angliyaliklar uni qobiliyatiga qarab olisharmidi? Umidlari sarobmi yoki yo'q? Ertaga aniq bo'ladi.
Yana bir yangi o'yinchi, Sani Basin, hind o'g'lani. Aslini bo'l Sani Basin. G'aroyib uyg'unlik. Abjir o'yinchi deyshadi. Albatta, albatta. Mashg'ulot hamda mas'uliyatli musobaqa mutlaqo boshqa narsalar. Hoy, Beckham, chiqmaysanmi? Salom bolalar. Salom Sani. Yaxshimisiz? Salom. Salom Beckham. Salom. Salom. Ushla. Ushla. Juda zo'r. Barakalla. Barakalla. Zo'r. Qoyil. O, zo'r-ku. Qoyil. Qoyil. Barakalla. Zorku, koyul. Beckham. Oo. Koyul ha? Hay Beckham, Victoria hangi skeli yaptı? Aldadın mı? Bopladın. Mayli gitler, hali konuşamız. Omadin kelmadi. Turnirdan so'ng hal qilamiz. Xo'jayin, nega bunday qildingiz? Olamiz degandingiz. Birga mashg'ulot o'tkazgandik. Mohir o'yinchisan, juda chaqqonsan deb aytgandingiz. Demak, oldindan bilgansiz. Jamoada o'ynamasligim aniq bo'lgan. Aybim boshqa millatdan ekanimmi? Shunday-a? Hech narsa qila olmayman. Uzaram. Hujjatimizda ko'rsatilgan, biz hindlarmiz-ku. Sen hind emassan. Aybing shu yerda tug'ilganing. Tushungandirsan. Menga qara, do'stim. Sen xafa bo'lma, qo'yaver. Agar bilsang, mahalliy futbolchilardan aslo kam emassan. Ha, gapimga ishon. Faqat futbolni muhokama qilamiz. Do'stim, baribir o'ynagani qo'yishmaydi. Hech qachon rozi bo'lishmaydi. Adolatsizlik. Faqat birgina huquqimiz bor. Ularni olqishlash. Yuragingga og'ir olma. Ammo endi bunday qilmaymiz. Ha, yetar. Hay. Hay, eshitib qo'yinglar. Bugundan boshlab sizga muxlislik qilmaymiz. Eshitdingizmi? Ha, nega ham eshitmaysiz? Monti qayerda qoldi? Kechikyapmiz. Monti'ni esidan chiqib qoldimi deyman. Usta yana qovun tushirdimi? Unda piyoda ketamiz. Qayerda qoldingkin, ha? Monti!
Avtobusga qaranglar, bu o'xshovligicha. Qaranglar, bu Montiko. Endi avtobusimiz ham bor. Bizning avtobusimiz bor? Zo'r ekanmi? Qoyil, yuringlar. Bizning avtobus. Ha, bo'linglar tezroq. Mana olib keldi. Qoyilman senga. Chiroyli ulov ekan. Barakalla Monti. Qani aytaramiz. Mana qani yigitlar, bo'sh kelmanglar. Barakalla, yana hoziroq. Yana aytaramiz. Bo'la qolinglar, hozir. O't oldi. O't oldi, o't oldi. Chiqinglar, chiqinglar. Tezroq chiqinglar. Biz o'ynaymiz. Ha, gol uramiz. Biz o'ynaymiz. Biz albatta yutamiz. Albatta yutamiz. Biz albatta yutamiz. Biz bugun g'olib bo'lamiz. Gol uramiz. Gol uramiz. Yigitlar, yigitlar, yigitlar. Bugun birinchi o'yinimiz. Mag'lub bo'lsak ham ertadan umidimiz bor. Qanday o'ynagan bo'lsangiz, shunday davom ettiraverasiz. Faqat bir narsani esdan chiqarmang. Bor kuchingizni sarflaysiz. Endi yuring. Ketdik. Bo'linglar, yutamiz. Barchangiz Payda Kvot o'yingohiga xush kelibsiz. O'yin davomida sharhlovchi Jon Bokshi xizmatingizda. Shuningdek, yonimda hamkasbim Karl. Salom. Bugun Toni boshqaruvidagi Southampton Unitedning birinchi o'yini. Southampton United liganing eng kuchsiz jamoasi hisoblanadi. Southampton United jamoasi maydonda qo'shiq kuylamoqda. Marhamat, qani tinglaylikchi, nima deyishmoqchi? Menimcha matiyalarni kuylashmoqda. Ah, ma'lum bo'lishicha, bu Southampton Unitedning madhiyasi ekan. Yigitlar, olg'a. Aqlli o'ynang. Zarba, qisqa uzatma. To'p Southampton Unitedning sardori shanga yetib keldi. Jamoa sardori Debo'ni to'p bilan ta'minladi. Debo qoptokni o'z nazoratiga oldi va yiqildi. To'pni oldirib qo'ygan Debo joydan tura olmayapti. Bechora bola. Menimcha vazni og'irlik qilyapti. Bo'lsa-chi o'rningdan tur. Kuchsiz zarba sabab o'rnidan tura olmayapti. Yugur. On qanotdan Tomga ajoyib tarzda to'p yetkazib berishdi. Endi esa to'p Southampton maydonida. O'yinchi raqiblardan o'tib ketdi va darvozabon bunday zarbani kutmagan shekilli. Gol! Ha, juda ham qiziq holat. Nima balo, uxlab qoldingmi? To'p qaytarish shunchalik qiyinmi? Ba'zi kut oldinda, Bronol. Hozircha o'yindagi yagona gol. Southampton maydon markazida. To'pni egallash uchun harakat qilmoqda. O'yinchi raqibini aldab o'tdi. Ajoyib tarzda to'p uzatilishi darvozabonga yaqinlashdi va nihoyat zarba! Gol! To'p baribir darvozadan egalladi. Nima qilyapsiz? Chiroyli gol bo'ldi. O'ylayapsanmi? Qayoqqa qarayapsan? To'p o'tkazaverma. Bo'ldi, oxirigacha o'ynaymiz. Darvozani bunga kim ishondi o'zi? Boshqa ishga yaramaydi. Qoyil. Qoyil. To'p oshirildi. Yo'q, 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 yo'q. Xato. Kuzatamiz, raqiblar yana gol urishdi. Payda Kvot yana darvozani ishg'ol qildi. To'g'risi boshqa narsa kutmagandim. Koptok. Hozir kimda? Ha, Garida ekan. Yaxshi. O'shaliklarni qidiryapti. To'pni shanga yetkazdi. Shanni raqibning 4 o'yinchisi qo'riqlamoqda. Yordamga esa birorta o'yinchi ham shoshilmayapti. Shanning urinishlari besamar ketdi va to'pni oldirib qo'ydi. Paydek yana hujumga tashlandi. Darvozaning chap burchagi qo'yish hal qilindi. Shunday qilib, qani kutamiz? Ha! Hisob 4-0. Paydek vot foydasiga. Bir joyda yalpayib o'tirmaslik kerak. Biror maslahatkor qilmaydi. Hadi, o'rgataverma, bor, o'zingni ishingni qil. Aqllilik qilmay joyinga bor. Qayerga ketyapsiz? Bitta o'zim o'ynaymanmi? Tunkalar. Hakam tarafus uchun shtagini chaldi. Bayda kvot oldinda hisob 4-0. O'yinning ikkinchi bo'limi boshlanmoqda. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Hakam ikkinchi bo'limga start berdi. Bayda kvot maydon markazida turib gol urmoqchi. Ha, shunday bo'ldi ham. Ko'zlarimga ishonmayman. Darvozabon buni kutmagan edi. To'pga ulgurmay qoldi.
Faydek Wood uchrashuvdagi 5-chi golni kiritdi. Bu ajoyib natija. Sout Holning o'yini qo'shmayapti. Umuman o'yin olmayapti. Gary Montiga topni qoldirdi. Monti esa darvozabonga uzatdi. Juda qiziqarli holat. Ular o'z darvozalarini ishg'ol qilishdi. Ey yo'q. Poyesini yegan o'sar. Qayerlarda yuribsan? Siz yetmay turdi. Raqib darvozasiga to'p kirita olmagan, shu o'zlarinikiga urishni afzal ko'rishdi chog'i. Darvozabon Monti Singhga raqib darvozasi qayerda? O'ynang, boring. Montini tushungandan umid qilamiz. Aqlini yig', raqib darvozasiga ko'r. Qani, yigitlar o'ynanglar endi. Bor, o'yna. Shak chalindi, o'yin yakunlandi. Paydakovot Saud Xalq hisob 6-0. Bu o'yin bo'ldi. Uyat. Ha, bari shu. Qaraylar, omadsizlar. Barakalla yigitlar. Keyingi o'yinda sizga ishqvozlik qilaman. To'xtab qolmang, avtobusingizga berkining. Ha, kiringlar tezroq. Qani? 1, 2, 3, 4, 5, cam 18, 18, 10. Şermendeler. Yok, korup kalmasın. Hiç narsa kıl olmadık. Doğru, rakip darvazası aldı da sizlerini kuttum. Bana bu öz başımcı özünü peleyde kusaplaydı. Men ayıp darayamazman, çap ayağımda oyun olmayman. Nege oyun olmaysan, onda organ. Darvazabanı kuşu özlemez, antiyi gollerini utkazdı. Kim utkazdı? Men mi? Darvazada sen yediğin şekil. Kim oyuncular kayırdıydı, dam alışta mı? Nega turtasan, gapim yoqmadi mı? Bas qiling, esingizni yig'inglar, tentaklar. O'yin vaqtida xayoli parishon. Hoy yigitlar. Bekorga baslashmanglar, janjaldan nima naf? O'zi o'ynashni bilmaydi-yu, aql o'rgatishiga o'laymi? Shuning uchun ham yutqazdik. Nima qilamiz, murabbiy? Şunu oylayayım ben. Menge işanesem mi? Ha, elbette. İşanem ben. Yaxşı. Sani. Salam. Jamoaga olishmagandan afsusdaman. Siz ham eshitdingizmi? Yaxshi ish bo'lmabdi. Hayron qoldim. Otam aytganida. Endi nima qilmoqchisan? Taqdirim qo'limda. Boshqa jamoa qidiraman. Taslim bo'lmayman. O'ynashim shart. Sout Xolga kel. Murabbiy, restoranim yo'q, bilasiz. Go'sht ham sotmayman, mashina ta'mirlamayman, baraban chalmayman. Faqat futbol o'ynashni bilaman. Agar ishlaydigan bo'lsang, o'zingni o'yinchi bilmaysan. Ular to'pni 10 soniya ham ushlab turisha olmaydi. Qo'llardan kelmaydi. Agar 10 daqiqa ichida to'pni ola olmasang, bizda o'ynashga rozi bo'lasanmi? Ha? Urinib ko'ring. We'll be right back.
Ertaga qaypayt borishim kerak. Ustoz. Yigitlar, navbatdagi futbol bahsi biz uchun muhim. O'yingohimizni saqlab qolishning yagona yo'li har qanday sharoitda ham kurashishimiz lozim. Hech bo'lmaganda durangga erishishimiz kerak. 0-0. Agar o'zimiz ura olmasak, ularga ham imkon bermaymiz. Ha. Gol urishlarga qo'ymaymiz. Jon. Hammasi tushunarlimi? Bu yerda nima qilyapsan? Saniyini men chaqirdim. Murabbiy xatoga yo'l qo'yyapsiz. Bu yerga shaxsiy muammoyini yechish uchun kelmadim. Jamoaning manfaatini ko'zlab kelganman. Qani turinglar. Sen kechikdin. Yuringlar yigitlar. Bola qolinglar. Ketdik. Demak, o'yinni sindirishni kasb qilib olgansan. Men esa suyaklaringni sindiraman. Yarashib olishgandir. Qani yigitlar, boshladik. Ketdik. Menga uzat. O'yinchini yop. Oldinga o't. Uzat, uzat. Bo'l tezroq. Monty, who's that? Oh, bah. Yes! Qani bo'l, bo'l. Nariga o'yinchi ochiq. Menga oshir. Yigitlar. Bek qo'shir, bo'l tezroq, o'yinchi ochiq, vaqtni o'tkazma. Hoy. O'zingni bos. Bo'ldi. Romana. Unga yordam ber. Lanat. Yaqinroq kel. Sen ishingmi? Nazoratimda bo'lasan. Davom et. Qani? Burning mo'rt ekan. Shuning uchun sinibdi. Nega bunday qilasan? Ahmoq ekanini deb. Burningni davolaymi? Akamni jig'iga tegma. Aks holda burningni pachoq qoldiraman. U bilan nega hech kelishmaysan? Ahmoqligini aytganman-ku. Nima deding? Nima bola, oilaviy shunaqamisizlar? Burnimni sindirasan. Anchadan beri birgamiz, filmimiz ham o'xshash. Vaqti kelib sen ham bizdek bo'lasan. Ahmoq. Bir o'zing yashaysanmi? Ha? Oilang-chi? Do'sting ham yo'q chog'i. Qayerdan bilasan? Hamisha yolg'iz yurasan. Xohlasang sayrga chiqamiz. Biror kun.
Çin'den akıldan özgensen. Maftun korkam. Akıldan özdirişim mümkün. Bolda mı? Ha. Bir neçe gün burningi su tekizme. İlacı bulsa hiç kim bilen yok alışma. Hayır. Görüşkünce. Tayyar mısın? Şan! Kuydurup yubarsan ku! Korandalar küçü yaptı. Küçüse küçüşer! Bora bayit, aşbaz oldu. Restoran yapıldı. Ha, aşbaz oldu. Keyfiyatım peçeva. Bari canım çıktı. Salom. Salom, Shan. Ahvoling yaxshimi? Rahmat. To'ying uydami? Kiraver. Bu sizga. Minnatdorman. Ichkariga marhamat. Rahmat. Ustoz. Sani jamoamizni parokanda qiladi. Onasini hurmat qilmagan inson, otasini, jamiyatni mensimagan odam meni hurmat qilarmidi? U tuzini yeb tuzluğiga tupuradiganlar toifasidan. Unga ishoni bo'lmaydi, ustoz. Bizni yigitlarga o'xshamaydi. Biznikilarday bo'lolmaydi ham. Achinarlisi haqiqatga tik boqmaydi. Qanday qilib bir jamoada o'ynashimiz mumkin? Hayronman. Biz kelisha olmaymiz. Ustoz, iltimos, o'ylab ko'ring. Turfa gullar bir joyda yig'ilsa, juda chiroyli ko'rinadi. O'tir, Shan. Shan. Jamoa sardorisan. Meni ham sen taklif qilding. Yana bir qaroringni ayt. Kim qolish kerak? Kimlar ketadi? O'zing hal qil. Hayırlı kun hanımlar ve cenablar. Biz South Hall United futbol meydanı demez. Bugün South Hall United ve Aston cemaları ortasındaki bahsini kuzatamaz. Oyunun ahamiyetli tamamı var. Haksız haksız. Bugün dramatik bahsinin guvahı bulamız. Çakan rayı gör tezrak. Abba tezrak tezrak. Oynayınlar. Anıqrak. Qani, biz Sani va Patrikni to'xtashuvni kuzatamiz. Bu qiziqarli bo'ladi. Gari, Gari, menga uzat. Ochiq turibman. Nima meni ko'rmayapsanmi? Garining qaroriga tushunmadim. Sani qulayroq vaziyatda edi. Nima qilishni o'zim hal qilaman. Xo'y, yigitlar, muhokama qiladigan vaqtmi? Qani, nari turinglar, bas qiling. Zidan. Zidan, men boshman, tashla. Obbo, nega menga tashlamaysan? Obbo. Qulay vaziyat, zarba va gol. Juda chiroyli o'yin. Sani! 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 Mo'ljalda nadashda. Birinchi bo'lim yakunlandi.
Saat xol oxirgi daqiqada imkoniyatni qo'ldan chiqardi. Endi joyini topibsan, maxluq. Buni hali ko'ramiz. Shan, biroz tezlashishimiz kerak. Aqlini ham tezlatganingda darvoza oldida turganimni ko'rarding. Yigitlar, birinchi bo'lim yomon o'tmadi. Kayfiyatingizni tushirmang. Hech narsa yo'qotmadik. Yutishimiz ham mumkin. Sani, ildamlab ketyapsan. Sal sekinroq jamoani yetakla. Imkoniyat yuzaga kelganda adashyapsan. Senga shunday tuyulgan. Futbol jamoaviy o'yin, bir kishiniki emas. Buni ularga ayting. Men nega sekin o'ynashim kerak? Buyurganimni qilasan, tamom. Oldinga harakat qilinglar. Qani tezroq shan, bo'sh turibman. Menga uzat. Oldinga oshir. Bo'lsang-chi. Uzat. Uzat. Shan tashla. Saniyaga tashla deyapman. Bora qol. Shan nega uzatmading? Shundoqini bo'sh turgandim-ku. Noto'g'ri qilding. Saniya ochiq turgandi. Nega uzatmading? Menga futbol o'ynashni o'rgatmoqchimisan? O'z boshimcha bo'lsak, to'ning nima keragi bor? Ko'p gapirmay joyingga bor. Tez bo'l, bor. Jamoaga qayting. Orqaga, orqaga. Oppa. Burchakdan jarima to'pi uzatiladi. Vaziyatni kuzatamiz. Chiziqdan tashqariga qara. Ajoyib, ulfatlaring bor ekan, maxluq. Bo'l sani. To'pni egalla. Yana maxluq deydigan bo'lsang, tortishuvga hojat yo'q. Jarima tayinlanishi aniq. Hakam o'yinchini ogohlantirdi. Sariq kartochka. Menga qara, bu yerga kel. O'yinchini maydondan chetlatsa ham bo'lardi. 8 ni 15 ga almashtirishyapti. Yaxshi, kuzatamiz. Zaxiradan o'yinchi tushyapti. Toniyning qarori mutlaqo to'g'ri. Sani yana ogohlantirilsa, ustunlik Aston tomoniga o'tadi. Maydonda bo'lishim kerak edi, hech narsaga tushunmadim. Saud Xolning bugungi o'yinda g'alaba qozonishi o'ta muhim. Gari. Gari to'pni uzat. Bo'lcha qorroq. Yo'l berma, to'xtatinglar. Nima qilyapsan? Aston ikkinchi to'pni kiritdi. Maydonda bo'lishim zarur edi. Barakalla, biz yutdik. Ha, biz yutdik. Qoyil. Jinursin, jinursin, jinursin. 3 ta gol o'tkazish emas, 2 ta urishimiz kerak edi. Unda nega urmading? Bir o'zim nima ham qila olardim. Darvozani sen qo'riqlashing lozim. Himoyachilar qayerda edi? Maydonda faqat futbolni o'ylash kerak. Xotiningni sog'ingan bo'lsang, ketishing mumkin. Oilamga til tekkizma. Axir hozir seni hozir jimbol. Xotinimga til tekkizma. Tinchlaninglar, urushmanglar. Hoziroq bas qilinglar. Bu qanaqasi? Sizlarga nima bo'ldi o'zi? Barchangiz ham ahmoqsiz. Kimni ahmoq deyapsan? Nima dedi? Ko'rsatib qo'yamiz senga. O'zing ahmoqsan. O'zing. Qo'yvoringlar meni. Mana. Mana sizga jazosini beringlar. Bizni ahmoq dedi. Kim ahmoqligini ko'rsatib qo'yaman. Bu yerda nima bo'lyapti? Sen ayblorsan. Janjalni sen boshlading. Monti. Yana axil jamoamiz deb yuribsizmi? Yaxshiyamki bittangizni vijdoningiz bor ekan. Narsangizni yig'ishtiring. 10 daqiqadan so'ng hammangiz avtobusda bo'ling. Hammangiz! Qilig'ingizdan uyaling.
Ana onu cezasını verip doğru kıldın. Bizden mahluk değildi. Hayvan kokşu gel. Bu eski Stafford, futbolçlar için meşhur oyungoh. Manchester United oyungohi. Ushbu yer osti yo'ldan so'ng Manchester United hududi, odamlar orzular teatri deydigan hudud boshlanadi. Diqqat bilan qarang. Bu yerda haqiqiy chempionlar to'p suradi. Ammo ularni yo'l oson kechmagan. Ushbu soat 1958-yilning 6-fevralda to'xtagan. Shu kuni navbatdagi uchrashuvdan qaytayotgan jamoa samolyoti aviahalokatga uchragan. Butun jamoa vafot etgan. 25 yoshga ham yetmagan navqiron yigitlar edi. Sardor ham halok bo'lgan. Ular yorug' dunyoda yo'q. Siz esa tiriklar qatoridasiz. Hayotsiz. Sizda faqat o'yingoh yo'q. Ular esa jamoasini yo'qotdi. Butun jamoa halok bo'ldi. Ammo izdoshlari to'xtab qolmadi. Chempion bo'lishga intilishdi. Istaklari yo'lida ortga qarashmadi. Yangi jamoani shakllantirish uchun kun-tun mehnat qilishdi. Ha, bu nomlar, bu sovrinlar. Bu mashhurlik, o'sha intilishning natijasi. Bir qarang, ha. Shundan keyin qanday musobaqada ishtirok etishmasin, faqat g'olib chiqishdi. E'tibor bilan ularga boqing. Yechinish xonasida faqat chempionlar bo'lishgan. Bu chempionlar chehrasi. Ularning ko'ziga boqing. Tabassumiga qarang. Ammo sizlarga boshqa narsani ko'rsatmoqchiman. Nimani ko'ryapsan? Osh turgan kim? Qandaydir futbolchini ko'ryapsanmi? Chempion ko'rinyaptimi? Futbolchisiz, ahvolingizga qarang, ko'zingizga, yuzingizga boqing. Qarshingizdagi inson bo'lajak chempionga o'xshaydimi? O'zingiz ayting. Sizlarga ko'rsatma berishdan charchadim. Unga uzat, bunga ber, ochil, yugur. Yana ichki ziddiyatlar. Bu meni qoniqtirmaydi. Sizdan chempionlar shashtini istayman. Yoki buni xohlamaysizlarmi? Boshqalar uchun o'ynamasangiz ham, ana ular ko'zgudagilar uchun o'ynashingiz kerak. Hey dude, don't mess with me. Hey dude.
to'xtab qolmang. Davom eting. Jenny? Jenny? Hoy. Jenny. Nega yig'layapsan? Nima bo'ldi? Gapir-chi, tinchlikmi? Homiladormisan? Hali rejamiz yo'q-da. Kechirasan, bu bema'ni gap bo'ldi. O'g'ilmi qizmi? Kechirasan, yana bema'ni. Og'ir ish qilma. Bola tug'ilguncha o'rningga yotib damingni ol. Shifokorga qo'ng'iroq qilaman. Hamisha nazoratda turasan. 24 soat sen bilan birga bo'laman. Hech qayerga ketmayman. Xavotir olma, tinchlan. Tinchlan. जब से तमन्ना जाग गई है दिल में हमारे आग लगी है आग ये हमने खुद ही लगाई ध्यान में है बस एक निशाना कह जो दिया है करके दिखाना आर पार की अब है लड़ाई जो तन बदन जो जान है सब जीत पर कुर्बान है हम कौन है हम कैसे हैं निकले हैं हम निखारे hey dude don't mess with me hey dude don't mess with me hey dude Xayrli kun tomoshabinlar. Eslegion futbol maydonidan reportajimizni boshlaymiz. Sharhlovchilar Joni Bakshi hamda JC xizmatingizdamiz. South Hall jamoasining madhiyasiga aylangan qo'shiq kuylanmoqda. Roke jo parvat bhi hame kab rok payenge. Qani yigitlar hamma o'z joyiga. Bardam bo'linglar. Boshladik. Saud Xolning imkoniyatlari qanday bo'ldi? Menimcha past darajada. Ular maydon markazidan o'yinni boshlashdi. To'pni uzat, oldinga. To'pni oldirib qo'yishdi. Raqiblar osonlik bilan egallab olishdi. Qulay tarzda yetkazib berildi. Top Garrida gol uchun ajoyib vaziyat va hujumchi uni qo'ldan chiqarmadi. Eslegon tashabbus ko'rsatib, o'yinda hisobni ochdi. Oldinga. Turib qolmanglar. Lamonchi. Bor ortidan qolma. Qara, o'yinchini ol, o'yinchini. Bo'sh kelma, Sani. Barakalla. Yaxshi. Oldinga, oldinga uzat. Yaxshi. Bu yerda men, menga tashla. Bu yerda men. Qani, bo'l. Barakalla. Yaxshi. Gol, gol uringlar. Menga. Qoyil, gol. Sod qo'l hisobni tenglashtirdi. Pol biroz ortga chekindi. To'pni Charlesga uzatdi. U yana polga qaytardi. To'p maydon markazida. Ajoyib imkoniyat. Aldamchi harakatlar, to'p uzatildi, hujum. Shunday yana bir zarba. Barakalla va nihoyat gol. Eslegion o'yinchilari ijrosida chiroyli o'yinni tomosha qilib turibmiz, azizlar. Barakalla. Go!
Aldın götinler yigitler hücumga. Barakallah. Yaxşı. Topunu uzat. Gol. Hayriyat, gol ursayın bularken kü. Şahım, barakallah. Yaxşı. Şunday istiyen, şunday. Hisob 2-2. To'p jarima nuqtasidan o'yinga kiritilmoqda. Sotxol hujumda. Sotxol oldinga intilmoqda. Hali to'pni Shanga uzatdi. Shan hujumga o'tdi. Raqib unga nisbatan qo'pollik ishlatdi. Ha, buni ko'rdik. Shan. Nari turinglar, qochinglar. Qattiqlat yeganga o'xshaydi. Qattiqlat yeganga o'xshaydi. Zambil. Shan maydonda yotibdi. O'yinni davom ettira olmasa kerak. Uni maydonda qolishini istagan bo'lardik albatta. Orqaga qaytinglar. Sardorlik bog'ichi endi Saniga o'tdi. Davom etamiz. Sotxol yana hujumga tashlandi. Ha, ajoyib yurish. Bu yerda men Sani top surmoqda, lekin Zidanga oshirildi. Zidan topni Saniga yetkazdi va Sani quladi. Ko'rsatib qo'yaman senga. Nega yotib olding, qo'rqoq? O'rningdan tursang-chi. Qoida buzildi. Qo'pollik qilindi. Jamoa sardoriga qizil kartochka ko'rsatildi hamda 11 metrlik jarima zarbasi belgilandi. Gol! Barakallah. Qoyil! Biz g'alaba qozondik. Yana boshdingizmi? Biz yutdik. Barakallah. U yigit kim? Sani Basil. Xafli o'yinchi. Yigitlar, uddaladik. Salom, salom. Kim bilan raqsga tushaman, sen bilanmi yoki sen bilan? Qara, Sveta keldi. Hozir ta'zirni beradi. Juda go'zal ekansiz. Kechirasiz, bir daqiqa. Tezda qaytaman. Seni izlab yuribman, go'zalim. Azizim. Kel raqsga tushamiz. Runi, salom. Yigitlar, bir daqiqaga e'tiboringizni qarataman. Tinchlaning. Demak, so'z sardorimizga. Yaxshi. Bir daqiqa, shovqin qilmang. Demak, bu meni 10-chi raqamli futbolkam. Sevimli futbol kiyimim. Uni senga beraman. Qanday xotantoylik, zo'rku. Olsang-chi. Ajoyib sovg'a. Barakalla. Sani. Mayli. Rahmat. Senga. Xafa qilyapti. O'zimni yaxshi ko'rgan narsamni senga tortiq etyapman, faqat qo'l cho'zasan. Shu xolosmi? Yaqinroq kel, bag'rimga bossay. G'alaba muborak, yigitlar. Xursandchilik qilamiz. Ilk yutug'imizni nishonlaymiz. Birinchi g'alaba bilan seni qutlamoqchiman. Ko'zingni yum. Hoy, shoshma. Kechirasiz. Oshxonaga narsa olgani kirdim. Mana. Sochingni tekisla. Xo'p. Chunki Shan juda sarxush. Bularni olib chiqaman. Shoshma. Unga ishonasanmi? Mhm.
oxirigacha ishonchingni oqlamas ekan, o'zingga yaqinlashtirma. जगाती है कयामत कोई हर कदम पर तू गिराती चले बिजली बिल्लो Endi bizni maydonimiz qanday yaxshi. Ustoz, bir narsa so'rasam, maylimi? Bugun istaganingni so'ra. Rahmat. 85-yilda nima bo'lgandi? Finalgacha borganmiz, to'g'rimi? Shuni gapirib bering. Ustoz, aytib bering, finalda o'ynaganmisiz? Ustoz. Final bahsi kuni. O'sha kuni do'stlarimiz bilan qahvaxonaga borgandik. Ortimizdan bir nechta angliyaliklar kirishdi. Men muhojir, go'yoki o'ynashni eplay olmas ekanman. Ulardan biri finalda maydonga tushmasligimni talab qildi. Janjal boshlandi. O'sha yerda bir muxlis bor ekan. Asli panjoblik. Men bilan angliyalikning o'rtasida turib oldi. Do'pposlashlarga yo'l bermadi. U har qanday vaziyatda ham ertaga maydonga chiqishim shartligini ta'kidladi. Oxirgi kuchi qolguncha bezorlar bilan olishdi. Yiqilgach esa ustiga barabariga tashlanishdi. Shu paytda bir bezor yonimga kelib, agar finalda o'ynaydigan bo'lsam, nafaqat meni oilamni ham ahvoli xarob bo'lishini aytib dag'dag'a qildi. O'shanda qo'rquv nimaligini umrimda birinchi marta his qilganman. Shu kuni jamoamiz va muxlislarga pand berdim. Final o'yinda maydonga tushmadim. Xaloskorizi kimligini aniqladingizmi? Uni boshqa ko'rmadim. Ammo yuzini asla unutolmayman. Shun muxlis chehrasi, so'ut xo'rni ashaddiy muxlisi. Juda afsusdaman. Men Monchi Singhvalya bugun tungi soat 2 da qarshingizda turib qasam ichaman. Biz bu yilgi birinchilikda albatta g'olib bo'lamiz.
Şu yerde, şu çim maydonda albatta kubokni boshim uzra ko'taraman. Faxrdan mana shunday ko'krak keraman. Ha. Va'da beraman. Bu yaramas pul berib rasmini chop ettirgan. Aniq shunday qilgan. Bugungi gazetani ko'rdingizmi? South Hall haqida yozishibdi. Hatto Sanining suratini bosishgan. Bu ajoyib. Jenny, u nega buncha xursand? Men qayerdan bilay? Nima? Xursand bo'lishga arzimaydi. Uni rasmini bosishgan seniki emas. Senga o'zi nima ahamiyati bor? Menimcha juda yoqimtoy yigit. Nima? Nimalar deyapsan, hoy? Yoqimtoy. Sen bunga umuman aralashma. Shan, tinchlan. Nima? Nima? Tinchlaning deyaptilar. Hozir o'zingni tinchitib qo'yaman. Kelishib olganmisiz yoki esingizni yeganmisiz? Hoy. Sen uni sevib qoldingmi? Ko'rgani ko'zim yo'q. Shunisi aniq. Jenny unga ayt, ko'ngil bermasin taxir. Yaxshi ko'raman demadi cho'g'i. Shunchaki ko'rgani ko'zim yo'q dedi. To'g'ri. Uni jinim sevmaydi. Faqat seni sevaman. Men ham yaxshi ko'raman. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Men ham yaxshi ko'raman. Bo'ldi, xatingizni ochmang. Tentak. Sani bilan hatto do'stlashib ham yurma, xo'pmi? Senga nima bo'ldi? Kecha nima deganing esingdami? Bog'rimga bo'lsang, og'ayni. Sarxush edim, nima deganimni bilmayman. Hushimda bo'lmaganman, deyapman-ku. Sani bilan gaplashib qo'yishim kerak. Yigitlar, bo'sh kelmang. Chaqqaroq. Chaqqaroq. Nima qilyapsan? Yaxshiroq ishla. Yugur, yugur tezroq. Mana men, uzat. Bo'la qol. Oshir. Bu yoqqa. To'p. Ber. Nega menga yopishib olding? Menmi? Kelganimdan beri o'zing tinchlik bermayapsan-ku. Tinchlik bermadimmi? Menga qara. Faqat futbol bilan shug'ullan. Tushundingmi? O, seni kelajaging. Ha. Sevgiling bormi? Bor. Uni sevasanmi? Ha. U ham sevadimi? Bilmadim. So'ramaganman. So'ramadimi yoki u aytmadimi? Ikkimiz ham. Ismi nima? Bu shaxsiy sirim. Dushmaning emas, mana do'stingman. Kimligini aytasanmi, yo'qmi? Mana meni yorim. Futbol. Yaxshi. Futbol. Futbol o'ynaymizmi yo yo'qmi? Hozir ustoz. Tezroq sog'ayib chiq. Aldayapti, yaramas. Qani to'pni oshir, tezroq. Menga uzat. Bo'la qol. South Hall yana obro'yini tikladi. Kechagi g'alabadan so'ng dunyoning mashhur firmalaridan biri South Hall'ga homiylik qiladigan bo'ldi. South Hall ketma-ket g'alabalarga erishmoqda. Rahmat, murabbiy. Bo'sh kelmang, yigitlar. Bugundan boshlab sardor sensan. What an amazing goal.
South Hall continues. Qaranglar, shon chiqyapti. Pulni cho'g'i balandmi? Tabriklayman, qancha ekan? 2000 gina xolos. Bo'lmagan gap. 30 ming deyishganda. Sodiq ushlab qolishibdi. Buncha ushlanishi mumkin emas. Bu yerda to'liq 30 ming bor. Zor, qoyil. Qoyil. O yigit tam ma'noda South Hall'ning asosiy o'yinchisi va yuragiga aylanib ulgurdi. Sani Basin mahoratli futbolchi. South Hall ildamlamoqda. U turnir jadvalini eng oxirida edi. Hozir esa yuqori o'rinlarda, g'oliblikka da'vogarlardan biri. Sani. Hoy. Sani. Sen jamoa sardorisan. Oldinda yur. Bor, boraver. South Hall mo'jiza ko'rsatishda davom etmoqda. Jamoa yana g'alaba qozondi. Sani Basin ishtirokida navbatdagi chiroyli o'yin. Birinchi marta ularni boplab so'kkandim. Hozir yaxshi o'ynashyapti. Jamoamiz erishayotgan yutuqlarga gohida o'zim ham ishonmay qolaman. Xavotirga ham soladi. Rost gapiryapman. Nimadan qo'rqasan? Birgina yomon o'yindan. Bitta o'yindan. Hammasiga nuqta qo'yishi mumkin. Bunday yomon xayolga borma, Toni. Qachonlardir sodir bo'ladi. Jamoalar o'yin uslubimiz va ojiz tomonlarimizni o'zlashtirib olishadi. South Hall yana ajablantirmoqda. Hordiq chiqarish uchun bir yerga bormaymizmi? Faqat sen va men. Faqat sen va men boraylik. Maylimi? Mayli. Biroz chalg'aysan. Dam olish kunlari. Yaxshi taklif. Shan bilan Sani kelishib olishgan deydi. Sal so'ril Shan, Sani unga yaqinroq tur. Shunday yaxshi. Ikkisidan joylashasizlar. Bilib qo'y, tushunarlimi? Ko'z quloq bo'l.
Yürüyler kana. Yürüyler gitler. Kalitini aldıymı? Gittik, ona götürmüz. Ha, barıyorlar. Benimki kana. Kalitini vereyim. Telefonu koy sen içe. Gittik. Yakşı. Bunası benimki. Gittik. Boyası. Sizler mi ki? O bilen bir götürmeyim ben. Koklamayım ben. Bari gene kalit kaldı. O zingiz bilesiz. Hayırlı tün. Yakşı da malin. Şunisi yetmek durdu. Oba. Peşonamın şöyle. Oba. Çırağı kayırdı. Geçiresen o kaynağı. Huzur. Abaylab koyuş gerekir de. Bana. Rahmet. Oy. Oy. Nargı tamam dokla. Sürül. Bolaligimdan o'ng tomonda yotganman. Hamma vaqt chap tomonga o'tib yot. Nima farqi bor? Chap tomonda yiqilib tushasanmi? Kayfiyatim yo'q, gapni cho'zma. Avvaliga sumkangni otding, endi joyimni egallayapsan. O't, o't, bo'la qol. Rahmat. Nega bunaqasan do'stim? Hammasini jiddiy qabul qilasan. Arzimagan tashvishni hayot mamot deb bilasan. O'ng, chap, tiriklik, tiriklik va o'lim, futbol, tiriklik va o'lim, maydon. Tiriklik, o'lim. Menga qara. Bularni bari tiriklik va o'limdek qimmatga ega. Mavsum men uchun oxirgisi. Shunchaki chegara. Ha. Xoli bo'lsak qancha saniyalar, qanchalab shandar, yana qancha dubashishlar, yangi mahorat egalari paydo bo'ladi. Bu hayot. Hayot. Bilasanmi nima? Bizning jamoa South Hold United futbol klubi eng zo'r jamoa bo'ladi. Eng zo'r. Bu meni orzuyim. Sen uni ro'yobga chiqarishing mumkin. Faqat sen ro'yobga chiqara olasan. South Hall'ning bu yilgi g'alabalarini ko'rib, qo'l qovushtirib o'tira olmayman. Bunga chek qo'yaman. G'olib bo'lishlariga yo'l qo'ymayman. O'yinchilarning qo'l oyog'ini sindirib bo'lsa-da, ularni zudlik bilan to'xtatib berasiz. Bir yo'lini qiling. Kelishdik? Kelishdik? Nimaga kelishdik? Janob Anvoliya 1 million futdan ortiq mablag' sarflab bo'ldi. Yer meniki bo'lish kerak. Albatta bo'ladi. Yaxshi. Ammo qachon? Ertaga. Ertaga. Jahli chiqsa, xonim yana go'zallashib ketadi. Ko'ringiz, maroqli o'tsin xonim.
Hi, Sonny. Hi. Salom, Sonny. Salom. Shunamgina, yaxshigina bir jamoada ishlayman. Qaysi birligini so'rab o'tirman. Vaziyat shuni taqozo etyapti. Maqsadingiz nima? Mavsum davomida o'yiningni kuzatdik. Futbolchi sifatidagi harakatlaring bizni hayron qoldirmoqda. Ammo bir narsa borki, hozirgacha unutishni iloji bo'lmayapti. Aston seni ne ko'ylarga soldi? Juda achinib ketdim. Ulardan o'ch olishing kerak, Sani. Shunda menda bir taklif bor. Qiziq o'xshaydi, lekin ahamiyati yo'q. Men uchun. Yaxshi. Bu ma'qul. Bo'lajak yulduz o'zini shunday tutadi. O'qib ko'r. Bu tashrif qog'ozim. Bilsang, hech bir osiyolikka bunaqa imkoniyat berilmagan. Buning ustiga har kimga nasib qilavermaydi. Tanishib chiq. Manfaatli taklif deb bilsang, qo'ng'iroq qilib, roziligingni aytarsan. Shundan so'ng kelajaging, pul va boshqalari muhayyo qilinadi. Rahmat. Sani. Deliver me out of this sadness. Kelaver Sani. Qolganini menga qo'yib ber. Hech kimga churq etma. Hozir janob Shepherd bilan tanish u klub rahbari. Salom, salom. Marhamat, ichimlik buyuraymi? Yo'q, rahmat. Salom. Mona, bizga ichimlik keldi. Yaxshi. Tashakkur. Sani. Janob Shepherd o'yinini kuzatib kelgan. Ularning jamoasiga o'tishing uchun qanday shartlaring borligi bilan qiziqyapti. Bu jamoa ortiqcha ta'rifga muhtoj emas. Angliyadagi mashhur klublardan biri. Tarkibga seni qo'shib olmoqchimiz. Taklifimiz shu. Agar rozi bo'lsang, sport mashinasini sovg'a tariqasida olasan. Yashashing uchun 4 ta yotoqxonaga ega uy beramiz. Wishing there was something just like this. Now that it's here. Shartnoma 5 yilga. Maosh esa haftasiga 5000 funt. Yana mukofot pullari ham bor. Bu hali hammasi emas. Qaranglar, bu Sani. Sani. Atrofingda qizlar girdi kapalak bo'lishadi. Ular futbolchilarni hurmat qilishadi. Tashvishing bo'lmaydi. Bunday sharoitni faqat biz muhayyo qilamiz. Malvol City futbol klubi yulduzi bo'lib parlashing uchun qulay imkoniyat. Ismingni futbol tarixida yozib qoldirasan. Futbol afsonasiga aylanasan. Hamma senga havas bilan qaraydi. Bu to'lovni bir qismi uchun chek 25 mingga. Munosib sport mashinasining kaliti. Hal bo'lmagan bitta masala qoldi, xolos. Nima? Bugundan boshlab, aniqrog'i, hozirgi fursatdan hech qaysi jamoada, jumladan, o'z-o'zidan ravshanki, Southall United ham o'ynamaysan. Nega? Ertadan keyin o'yinimiz bor. O'tkazib yuborasan. Hali ko'p maydonga tushasan. Sani nufuzli musobaqalarda qatnashasan. O'tkazib yubor. Biz bunga kelishmaganmiz. Bilaman, tushunaman. Hammasini muhokama qilmaymiz-ku. Shuni boshqa joyda gaplashaylik. Bu klub qayerda yo, Southall qayerda? Xulosa, Sani, o'ylashga arzimaydi. Xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, biz kelishib oldik. Yaxshi, xursandman. Janob Basin, salomatligingiz me'yorida. Jamoamizga xush kelibsiz. Rahmat. Kirsam maylimi? Sizga xush xabarim bor. Qanaqa ekan? Xo'sh. Bajarildi. Sani, Sani, bu yoqqa tush. Tush deyapman, xoyin.
Yaramaz, aldoqcha. Bu nima, Sani? Bu ish nimasi? Bugundan boshlab South Hall'da o'ynamaydi deb yozilgan. Biz bilan maslahatlashdingmi? Maqsadingni avvalroq bildirsang bo'lardi-ku. Xoyillik qilding. O'z qo'lim bilan o'ldiraman. Kerak emas. Oynamizni sindirganingda boshqa gap edi. Afsuski, bugun ishonchimizni chilparchin qilding. Yuragimizga alam solding, Sani. Do'stlaringni sotib ketding. Boshqa birov bunday qilmasdi. Sani, xato qilyapsan. Multi garajini garovga qo'y. Bo'ldi, gapirma. Kerak emas. Ayshimga ruxsat ber. Bas qil, iltimos qilaman, gapirma. Qurbonlik uchun yig'ilgan qutidagi 10 ming esingdami? Ularni qayerdan kelganini bilasanmi? Pullarni Monti topgan, garovdagi garaj evaziga. Bunga ishonmanglar, yigitlar, u aldayapti, yolg'on gapiryapti. Rost. Yolg'on. Bu bo'lgan gap. Borini jamoa uchun tikdi. Sen bo'lsang. Oshirib yuboribsiz. Sizdan buni so'ramagandim-ku. Xafa bo'lmang. Men professional futbolchiman. Nima jamoasini o'zgartirayotgan birinchi o'yinchimanmi? O'zingizni qo'lga oling, sarosimaga tushmang. Bor yo'g'i futbol bo'lsa. Shunchaki futbol emas. Kimligimizni, shu mamlakatda borligimizni isbotlaydi. Mohiyatini tushungandirsan. Ota-onalarimiz, farzandlarimiz uchun o'ynayapmiz. Ana shu imkoniyatimizni sen boshqalarga sotding. Bor yo'q, futbol emas. Unda taqdirimiz bor. Gap borligimizda. G'ururimiz ustida ketyapti. G'ururimizni, shonimizni himoya qilishimiz lozim. Nomimizni faxr bilan tilga olishlarini istagandik. Sen esa qilmishing bilan sharmanda qilding. Nega, nega, nega shunday qilding? Eh, Sani. Nega? G'alaba South Hall'ga peshqadamlikni taqdim etadi. Ular bilan faxrlanamiz. South Hall ajoyib o'yin namoyish etmoqda. Yana ikkita bahs qoldi. Ulardan biri Gatwick Athletic'ga qarshi. Agar penalti tepishga to'g'ri kelsa, kimga ishonamiz? Sani yo'q-ku. Monti Singh. Astondan bir ochko ortamiz. Ertaga g'alaba qozonsak, marra bizniki. Boy bersak, unda Aston bilan o'ynashga to'g'ri keladi. Nima farqi bor? Farqini so'rayapsanmi? Kuchli jamoa. Bir marta mag'lub bo'lgandik. Yana shuni xohlayapsanmi? O'yingohimizni tortib olishadi. Farqi yo'q emas. Aston nomdor jamoa. Bizni esa Sani tark etdi. Mana senga. Kunimiz Sani Basinga qolmagan. Hammasi South Hall United'ning o'ziga bog'liq. Mavsumni boshlaganimizda Sani bo'lganmidi, a? Turnirda g'olib bo'lishimiz shart. Bilib qo'yinglar. Gapingni qarayu. Debo. Biz albatta yutamiz. Gatwickmi, Astonmi? Bas kelamiz. Shunday qilamiz. Omad tilayman. O'zingizni qo'lga oling. To'pni nazoratga oling, Monti. Qarorimiz shunday. Pul olishimiz bilan birinchi navbatda senga garaj xarid qilamiz. Xo'pmi? Shuni sendan so'radimmi?
Hozir jamoani qutqarishimiz lozim. To'lku, ammo buncha jiddiy qabul qilyapsiz. Garajni garovga qo'ydim. Boshimni emas. Shuning uchun tashvishlanmang. Xo'pmi? Agar Sovet Xol o'yinda g'alaba qozonsa, musobaqaning g'olibiga aylanadi. Shuning uchun bahs ular uchun o'ta muhim. Gatvik jamoasi mushkul ahvolda qolmoqda. Yigitlar bo'sh kelmanglar. Yigitlar chaqqonroq. Raqib oldinga intilmoqda, to'p markazdan o'tdi. Raqib yo'lni to'sing, o'tkazib yubormang. Juda yaxshi himoyalanishdim. Lat olgan ko'rinsa-da o'yinni davom ettirmoqda, bahs qizg'in ketmoqda. Bo'sh qoldirmang, egallang. Qani bo'la qolinglar yigitlar. Darvozabon yana bir marta jamoasini qutqardi. Rambir vazifasini qoyil maqom bajarmoqda. Ahvoling yaxshimi? Shifokor. Rambir jarohat oldi. Uni almashtirishlarini so'rayapti. Maydonga Akash chiqmoqda. Rambirning o'rnini Akash egalladi. Mavsum davomida u zaxira o'rindig'ida o'tirdi. Bugun jamoaning butun mas'uliyatini zimmasiga olishi lozim. Chiroyli tarzda aldab o'tishdi. Mandev. Zarbaga qo'yma, ushla. U darvozani ishg'ol qildi. Gatvik hisobni ochdi. Gatvik chiroyli o'yin ko'rsatmoqda. Jamoaning o'yini qovushyapti. Brunol Gatvik shu hisobda oldinda. Akash shu vaziyatni bartaraf qila bilmadi. Sovet Xol goldan so'ng hech o'ziga kela olmayapti. O'tiringlar. O'tiring. Bugun yutishimiz shart. Agar chempion bo'lishni istasak, agar deganingiz nimasi? O'sha sotqinsiz ham amallaymiz. Unday demang, biz mag'lub bo'lmaymiz. Shuni bilmoqchi edim. Qo'lingizdan keladi. Menga uzat. Qani uzat. Barakalla. Balla. Yugur yetib ol. Birubar. Chiroyli usulda gol urishdi. Shan uning muallifi bo'ldi. Birubar. Qoyil. Harakat qilinglar, ozgina qoldi yigitlar. Qo'pollik bu jarima degani. Sovet Xol penalti tepish huquqini qo'lga kiritdi. Aybdor. Qani? Bo'linglar. Omad. Monti. Monti 11 metrlik jarimani tepadi. Monti darvozaga yo'llaydigan bo'lsa, Sovet Xol muddatdan oldin chempion bo'lishi mumkin. Aston bilan navbatdagi o'yin rasmiyatchilik uchun o'tkaziladi xolos. Aks holda Astonni ham taslim qilishlariga to'g'ri keladi. Sovet Xol g'oliblikka yaqin turibdi. Xo'sh, ko'ramiz natija qanday bo'larkin. Monti, umidimiz sendan. Monti darvozani nishonga ola olmadi. Monti gol ura bilmadi. Ming afsus. Shunday qilib o'yin yakunlandi. Rabba mere Rabba
Sani. Salom aya. Salomatliging yaxshimi? Gazetada sen haqingda o'qidik. Qavita. Oladigan maoshingni maqtab kelgan bo'lsang, buni gazetadan o'qib bildik. Endi o'rtamizdagi mavjud munosabatlarga ham yakun bo'ldi. Butkul. Bu maqsadda kelmadim. Oyimni uyimga ko'chirmoqchiman. Yuring oyi. Qavita. Qavita sen bilan bormaydi. Mendan nima istaysiz? Nega doim mendan norizo bo'laverasiz? Mahalliy futbolchilardan ustun bo'lmaysan degandingiz. Men bunga erishdim. Dada, faqat hind yigiti emasman. Britaniyaning ham tarbiyasi bor. Shu yerda tug'ildim. Shu yerda voyaga yetdim. Agar Hindistonni shunchalik sevsangiz, nega uni tashlab kelgansiz? O'sha yerda yashaganingizda Hindistonda tug'ilgan bo'lardim. Yana nega qiynaysiz? Bularni senga qaytarish uchun keldim. Birov orqali qaytarganimda noto'g'ri tushungan bo'larding. Seni eslatuvchi xotiralarni o'zimda saqla olmayman. Millat bilan bog'liq hislarni sezmagan odam meni hislarimni hech qachon tushunmaydi. Jamoangga dalda bo'la olmading. Menga qanday ko'mak berarding? Aslida e'tirozing noo'rin. Sen o'zgarmagansan. Qanday bo'lsang shunday qolgansan. Yurasif. Romana. Qomona jahli chiqqan. Ular tushunishmayapti. Akang o'zi istaganda yo'l tutsa, nimasi yomon? Qarshilik qilasanmi? Men sizni hurmat qilardim. O'zingni ehtiyot qil. Xavotir olma. Hammasi yaxshi. Sen futboldan chalg'ima. G'alaba zarur. Bugun futboldan tashqari muhim narsalar ham borligini angladim. Futbol, birinchilik, maydon, kubok. Ammo birorta sendek e'tiborimni tortmaydi. Qiziqtirmaydi. Sen sevaman. Meningiz bormi? Finalda kim yutadi? Aston, ortiqcha shubhalarsiz. Jamoa yaxshi o'ynaydi, chaqqon va ajoyib murabbiyga ega. Yana bir jihati borki, esdan chiqarmasligimiz kerak. Sadiba sen endi soat holda o'ynamaydi. Salom, menga limonli suv bering. Rina, yana bitta olib kel. Sani? Sani basi? Bu Sani-ku, bizni Sani. Mashhur Jaydev Basining o'g'li. Hoy, Sani, o'g'lim,
Sen bilan birinchi marta uchrashib turibman. Jayde Basining o'g'li, mashhur o'yinchiga aylanib ketdi u. Dadang quvonchdan 7-chi osmonda bo'lsa kerak-a. O'zi futbolning jinnisi edi, hozir tasavvur qilaman. Dadam, taniysiz. Taniyman, qanaqasiga tanimay. Yaqin do'st edik. 14 yil kechki ovqatni birga qilganmiz. Juda inoq edik. South Hall o'yinlarini aslo qoldirmasdik. U South Hall United'ning ashaddiy muxlisi. Dadayni qattiq hurmat qilardik. Juda ajoyib inson. U haqiqiy yulduz edi. Eng porloq yulduz. Eng porloq yulduz edi. Keyin esa o'sha mash'um kechada hayot bilan butunlay vidolashdi. Hayot naqadar shafqatsiz. Shunday inson bu hayotdan ko'z yumdi. Qaysi kechada? 85-chi. 1985 yilning final oldi kechasi. South Hall finalga chiqdi. Bu angliyaliklarga yoqmadi. Ular Toniga hujum uyushtirishdi. Toni dadang uchun hurmati cheksiz inson edi. U ikkisining orasiga tushdi. Tanida madori qolgunicha bezorlar bilan olishdi. South Hall uchun kurashardi. Dadang esa aql bovar qilmas darajada South Hallga muxlislik qilardi. Bugun burningni sindirishdi, ertaga oyoqlaringni. Bir kun kelib o'zingni ham. Bugun kimga tobe bo'lsang, ertaga ham shunday bo'ladi. Uning birgina orzusi bor edi. South Hall United qachonlardir chempion bo'lishi kerak. U bir narsani ishonib ta'kidlardi. O'g'lim albatta murodimga yetkazadi. Jamoasiga birinchi marta siz bilan tanishish uchun kelgan chog'imni eslang. Shunda o'ylagandim, nimaga erishish mumkin? Qanday yordam bera olaman? Haqiqat shundaki, men hech narsa qila olmadim. Siz menga yordam qildingiz. 25 yil avval yashirinib nomini birovga oshkor etmagan insonga yordam berdingiz. Bugun esa mendan kimligimni so'rashsa, men Toni Sinx, South Hall United jamoasining murabbiyiman deya baralla ayta olaman.
İnsonga hayotda 3 marta omad beriladi. Ulardan birini ushlab qolishi lozim. Jumladan futbolda 90 daqiqa mobaynida faqatgina 2-3 daqiqa to'p senda bo'ladi. Zidane, Maradona, Pele yoki Beckham ham o'yin davomida koptokka egalik qila olmaydi. Aynan shu daqiqalarda nimadir qilib qolishga urinish kerak. Shu asosiysi. Jamoani qutqarish uchun, o'yingohni qutqarish uchun ish boshladik. Bugun esa mavsum yakunida barcha mamlakatimiz shani uchun kurashganimizga guvoh bo'lsin. Pokiston, Bangladesh, Hindiston uchun shunday o'ynaylikki, ko'rganlar biz bilan faxrlansin. Shunday o'ynaylikki, barcha futbol ahlini havas kelsin. Shunday o'ynangki, hatto mag'lub jamoa ham buni tan olsin. Bir narsani aslo unutmang. Maydonga g'alaba uchun chiqasiz. Faqat g'alaba uchun. Salom xonimlar va janoblar. Sharhlovchi Joni Bakshi va Aston futbol klubi o'yingohi. Bu yerda bo'lmagan muxlis ajoyib futbol spektaklidan bebahra qoladi. Har bir hind, pokistonlik, qo'yinki barcha osiyolikni sevimli jamoasini qo'llab-quvvatlash fursati yetdi. Salom. Omad. Marhamat. Hech kim uchun bo'lmasa ham, ko'zgudagi odam uchun o'ynashing shart. Hindistonda yashamasam-da, bu hind emasman, degan emas. Chimman? Ha, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Yaramas. Omad yigitlar, bo'sh kelmang. Qani? Aston Southall maydonida. Menga uzat, to'pni uzat, bu yoqqa. Bosh bilan qaytarishdi. Qani, bo'la qol. Hujum davom etmoqda. To'pga chiq. Barakalla. Darvozabonga qoyil. Alam qilsin. O'yinchini qochirmanglar. Harakat qiling. Oldinga, tezroq. Sani olg'a. Ha, zarba. Gol! Gol! Qoyil! Qoyil! U do'stimning o'g'li, omadingni bersin o'g'lim. Mendan ko'ra. Southall oldinga chiqdi. 1-0. Murosasiz bahs. Southall hali oldinda 1-0.
Top Aston futbolchilarida. Raqib darvozasi oldiga yaqinlashmoqda. Bu xavfli hujum. Zarba! Gol! Aston hisobni tenglashtirdi. Barakalla. Bu boshqa gap. Issiz. Nima qilib qo'yishdi? Tushkunlikka tushman yigitlar, bo'sh kelmang. Qabul qil. Menga uzat. Yaxshi. Saniyini ushlanglar. Uni ko'zdan qochirmang. Uni ko'zdan qochirmang. Aytgandim-ku. Qani tezroq. Oldimda tur. Keyin chalg'itasan. Xo'pmi? Bu Southall ijrosidagi birinchi burchak to'pa. Yigitlar, hushyor turing. U burchak zarbasini tepishga tayyor. Gol! Barakalla! Shan tomonidan bosh bilan berilgan zarba gol bilan yakun topdi. Barakalla! Rasvo bo'ldi. Joyingizni egallang. Shunday qilib, birinchi bo'lim Southall United'ning 2-1 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. Hoy. Dadang gol urdi. Barakalla, yigitlar. Hamkasblar. Demak, Southall United 2-1 hisobida g'alaba bilan yakunlandi. Bu kutilmagan hisob. Aslida bunchalik kuchsiz o'ynaydi deb o'ylamagan edim. Johnny, bu doktor Gret. Sani Basin masalasida gaplashmoqchi edim. Uning tibbiy holatini tekshirdim. Sanining o'ynashi taqiqlangan. Burnini 2 marta sindirgan. Bunday holatda o'yinchiga maydonga ruxsat berilmaydi. Tushundim. Rahmat, doktor. Rahmat. İkinci bölümde ahvala uzgarar mıyken? Kim iken? Eştemen. Dikkat ben eşed. Sani Basin burnu iki mertelep cerahat ogan. Asasi zarbanı şu joyga beringlar. Fakat burninga iki ko'z orasiga. Shunda ko'zi ko'rmay qoladi. Sanini to'xtatib qolishingiz kerak. Tushundim. Patrik! Patrik, yaqinroq kel. Nima? Burniga zarba ber. Jiddiy jarohati bor. Yaxshigina zarba va u o'yindan chiqadi. Tushundingmi? Qani bo'l. Yaxshi. Omad. Romana bilan gaplashib olishim kerak. Kirish mumkin emas. Biroq ko'rishim kerak, iltimos. Taqiqlangan joyga o'tkaza olmayman. Iltimos. Romana! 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 Ular Sanyani burniga yana jarohat yetkazishmoqchi. To'xtatib qolasanmi? O'zini xabardor qilasanmi? Zudlik bilan yo'lini top, Romana. Bora qol. Yaxshi. Murabbiy, murabbiy. Nima? Sanyani oldingizga chaqiring. Ular burnini urib sindirmoqchi bo'lishyapti. Sanyani jarohati bor, iltimos. Maydondan chiqarib oling. Nimasi? Sani maydonda quladi. Hakam hech qanday ogohlantirish bermadi. Southall futbolchilari bundan norozi. Sani hali ham yotibdi. U joyidan tura olmayapti. Boshidan qattiq zarba yeganga o'xshaydi. Boys.
Buna karayın, dostları onun yanına yugurup gelişti. Uzun madat bir. Hay, yan hakemler karamaydı mı? Maydonga qaytishga ruxsat bermayman. Ilojing yo'q. Bugun o'yinga yaramaysan. Raqiblar buni bilishadi. Men ham bilaman. Penalti. Uni o'zi yiqildi. Ko'rmadingizmi? Jarimaga o'xshaydimi? Bu qanday maynavoshchilik? Aslan 11 metrlik jarima ishladi. Bu hisobni tenglashtirish uchun imkoniyat. Qoyil sizlarga. Ha, spektakl yomon chiqmadi. To'pdan ko'zingni uzma. Eshityapsanmi? Shunday. Zarba va gol. Aston gol urdi. Hisob yana tenglashdi. Bo'linglar, bo'linglar. Mayli, bo'shashmang yigitlar. Olg'a. Yaxshi. Aldın götün. Aslan topunu boy verdim. Soğut kol burçaktan topunu oyunga kirtadı. Zarba. Saniye aldın taşlandı. O yana maysaga kuladı. Ming afsus. Ko'rdingizmi yo'qmi? Sani. Endi xursandmisan, mahluq? Hakam, ko'rmayapsanmi? Ko'rmisan? Jarohati jiddiy shekilli. O'rningdan tur. Oyijon. Shikastlandi bechora. Endi nima bo'ladi? Sani. Sani tuzukmisan? Tur o'rningdan. Sanyini o'yindan chiqaring. Uni o'ldirib qo'yishadi. Unga hech narsa qilmaydi. Bugun o'zini ko'rsatadi. Shan! To'pni shanga uzat. Bu yerdaman. Menga oshir, Shan. Shan. Sani. Sani.
Ochiq! Yo'q! Gol! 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 Qoyil. Barakalla. Ajoyib. Qoyil. Nima bo'lyapti o'zi? Biz yotamiz deb va'da bergansiz. To'nkalar. Sani. Barakalla. Yashavor. Sani! Qoyil, Sani! U yutdi. Ularni mag'lub etdi. Hoy, ustidan qochinglar! Sani! Sani! Tur bolam. Maydonimizda qoladimi? Ha. Sovut qol. Endi bizniki. O'zingga shukr. Imperator. Biz g'olib bo'ldik. Qoyil. Sout Hall champion. Sout Hall champion. Biz chempionmiz! Biz chempionmiz! Qoyil! Ijara shartnomasi. Bu 30 yil davomida maydon sizniki degani. Ajoyib! Yaxshi o'ynadinglar. Sani, rahmat. Demak, maydon biznikimi? Albatta.
Rahmat. Orzuyini ro'yobga chiqarsam u senga qara. Uzr do'stim. Shan. Shan. Shirinligini qarang. Bu mening o'g'lim. Ism tanladingizmi? Romana, sani chiroyli ism-a? Film Oilaviy telekanalida dublyaj qilindi.